Barchaga ma'lum, yo'llar va jamoat joylarida yurish turishning o'z tartib qoidalari bor. Biroq ko'pincha belgilangan qoidalarga amal qilmayotgan yoshlarni ko'rib taajjubga tushamiz. Birisi aql bovar qilmas xatti-harakatlar sodir etib, ikkinchisi uni tasvirga olib internetga joylashini-ku hech narsa bilan o'lchab bo'lmaydi. Hozirgi lavhamizda aks etgan voqea yuzasidan o'smirlar va ularning ota-onalari bilan profilaktik suhbat o'tkazildi. Telegram ilovasining mashhur kanallarida voyaga yetmagan yigitning jamoatchilik joyida yurish-turish qoidasini qasddan mensimaganligi aks etgani videosi tarqalib ketdi. Ayrim kanal vakillari ahmoqlikning chegarasi yo'q deb sarlavha qo'ygan bo'lsa, ayrim ijtimoiy tarmoq egalari bu holatni hatto qoralab, bunday videolarning qo'shtirnoq ichidagi qahramonlari ruhiy salomatligiga shubha bilan qarashgan. Mirzo Ulug'bek tumanida yashovchi mazkur videodagi bosh qahramon bilan suhbat uyushtirdik. Mazkur fakt asosida o'smirlar va ularning ota-onalari bilan profilaktik suhbat o'tkazildi. Ota-onalarga farzand tarbiyasi borasidagi majburiyatlari, shuningdek, O'zbekiston Respublikasi ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 47-moddasi, ya'ni bolalarni tarbiyalash va ularga ta'lim berish borasidagi majburiyatlarni bajarmaslik mazmun va mohiyati tushuntirilgan. Hurmatli yoshlar va ota-onalar, biron bir video olishni oldidan oqibatlarini o'ylab ko'ring.